Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi didaktik materiallardan foydalanib darslarni tashkil qilish va o'tkazish metodikasi. Siz bilan aniq va tabiiy fanlar metodikasi ta'limi kafedrasi katta o'qituvchisi Jumaniyoz va To'tijon Madaminovna dars mashg'ulotlarini olib boradilar. Didaktik materiallar bu nima? Mustaqil va nazorat ishlari, matnlar, testlar, ularni amalga oshirish uchun tavsiyalar hamda javoblarni berib boradi. Test topshiriqlarining yalpi joriy etishdan avval tanlangan maqsadli guruhda sinovdan o'tkazish, olingan natijalar va baholash obyektivligini tahlil qilish lozim bo'ladi. Olingan natijalar va testning maqsadga muvofiqligi quyidagi mezonlar bo'yicha tahlil qilinadi. Test topshiriqlarining qiyinlik darajasi mezoni o'rganilayotgan obyektning xususiyatlarini o'zida to'liq aks ettirib, u tahsil oluvchilar tomonidan mazkur xususiyatlarni aniqlash uchun bajaradigan aqliy operatsiyalarga ko'ra reproduktiv daraja, produktiv daraja, qisman izlanish darajasi, ijodiy, ya'ni kreativ darajada bo'lishi mumkin. Mana shu darajalarni tahlil qilib chiqamiz. Reproduktiv darajadagi testlar qanday testlar? Topshiriqlari tahsil oluvchilarning oldi tomonidan yodda saqlangan ko'nikma va malakalarni tanish odatiy vaziyatda axborotlarni qayta ishlamasdan javob qaytarishni talab etadi. Bu darajada tuzilgan testlar tahsil oluvchilar tomonidan o'zlashtirilgan bilim, ko'nikma va malakalarni aniq baholash imkonini bermaydi. Produktiv darajada tuzilgan testlar topshiriqlari tahsil oluvchilar tomonidan o'rganilgan obyektlarni qiyoslash, o'xshashlik va farqlarni aniqlash, umumiy xulosa chiqarish orqali javob berishni talab etadi. Qisman izlanishli darajadagi testlar topshiriqlari tahsil oluvchilar tomonidan o'rganilgan obyektlarning xususiyatlarini boshqa obyektga ko'chirish, mazkur obyektlarni qiyoslash, taqqoslash, keyingi obyektning o'ziga xos xususiyatlari haqida xulosa chiqarish, qisman izlanishlar olib borishni talab etadigan testlardir. Tahsil oluvchilar tomonidan mazkur darajadagi test topshiriqlariga javob berish hamda avval o'zlashtirgan bilimlar yangi vaziyatlarga ko'chirishga imkon beradi. Ijodiy kreativ darajada tuzilgan testlar topshiriqlari tahsil oluvchilar tomonidan ijodiy fikr yuritish ko'nikmalariga ega bo'lish, mazkur test topshiriqlarini bajarish jarayonida tahsil oluvchilar tomonidan avval o'zlashtirilgan bilim, ko'nikma va malakalarni yangi kutilmagan vaziyatlarda qo'llashni talab etadi. Dastlabki reproduktiv va produktiv darajadagi test topshiriqlari o'quv fani bo'yicha tasdiqlangan davlat ta'lim standartining minimal darajasiga, qisman izlanishli va ijodiy kreativ darajadagi test topshiriqlari davlat ta'lim standartining maksimal darajasiga mos tuzilishi zarur bo'ladi. Tahsil oluvchilar tomonidan qiyinchilik darajasi va mazmunan bir xil test topshiriqlarini bajarish orqali olingan natijalarga muvofiq tabaqalashtirish mezoni ularni kuchli, o'rta va kuchsiz guruhlarga ajratishi mumkin. Mazkur tabaqalashtirish orqali tahsil oluvchilar tomonidan o'zlashtirilgan bilim, ko'nikma va malakalardagi tipik kamchiliklar va bo'shliqlarni aniqlash, ularga barham berish yo'llarini topish imkonini beradi. Pedagogik testlar. Bu qiyinchilik darajasi bo'yicha o'sib boruvchi o'ziga xos shaklga ega tahsil oluvchilarning muayyan mazmun yuzasidan tayyorgarlik darajasini
sifatli ve samaral nazorat qilish ve baholashga imkon beradigan topshiriqlar tizimi sanaladi. Topshiriqlar tizimi o'zi nima? Muayyen mavzu, bob, bo'lim yoki fan mazmunini o'zida mujassamlashtirgan ve tizim hosil qiluvchi xususiyatga ega bo'lgan o'qituvchi tomonidan tanlangan topshiriqlar majmuasi tushuniladi. Test topshiriqlarining o'ziga xos shakli. Oddiy savol-javobdan farq qilib, test topshiriqlari savollari va javoblari qisqa va lo'nda bo'lishi bilan izohlanadi. Test topshiriqlarining muayyan mazmuni nima? Test topshiriqlarining muayyan mazmuni deganda fan va mavzulari va ularning mazmunidagi nazorat qilinishi lozim bo'lgan o'quv materiallari tushuniladi. Test topshiriqlarining o'sib boruvchi qiyinchilik darajalari tizim shaklida mujassamlashtirilgan topshiriqda dastlabki testlar reproduktiv, produktiv, keyingilari qisman izlanishli, ijodiy bo'lishi nazarda tutiladi. Test topshiriqlarining qiyinchilik darajasi ko'rsatkichlari tizim hosil qiluvchi, shu bilan bir qatorda topshiriqlar strukturasini aniqlovchi omil sanaladi. Test topshiriqlarining mantiqiy jihatdan asoslangan mezoni asosida savol va topshiriqlarning mantiqiy ketma-ketlikda aks ettirilishi tushuniladi. Test topshiriqlari mantiqiy tuzilishga ko'ra induktiv yoki deduktiv bo'lishi mumkin. Test topshiriqlarining javoblari mazmunga mos, qisqa, fikrli, lo'nda, aniq, to'g'ri va noto'g'ri javoblardan iborat bo'ladi. Test topshiriqlaridagi to'g'ri va noto'g'ri javoblarning tarkibidagi so'zlar birikmasi va soni bir xil bo'lishi talab etiladi. Tahsil oluvchilarning bilim darajasi test topshiriqlari orqali nazorat qilinishi va olingan natijalarni tahlil etish orqali ularning mazkur fan bo'yicha davlat ta'lim standarti bilan me'yorlangan bilim ko'nikma va malakalarni egallaganlik darajasi aniqlanadi. Talab darajasida tuzilgan test topshiriqlarining natijalari ayni tahsil oluvchilarning to'plagan ballari va ko'rsatkichlari mazkur fan bo'yicha o'quv jarayonining maqsadga muvofiq tashkil etilganligi, ta'limning individuallashtirilishi, tabaqalashtirilishi, yondashuvi, pedagogning pedagogik mahorati, nazoratning haqqoniyligiga bevosita bog'liq bo'ladi. Standart testlar. Test topshiriqlariga qo'yiladigan asosiy talab har bir test muayyan mazmun, tarkib, yaxlitlik va strukturaga ega bo'lishi lozim. Shuni nazarda tutgan holda bu topshiriq mazmuni bajarish tartibi qoidasi shu topshiriqni bajarish natijasida tahsil oluvchining egallashi mumkin bo'lgan balli va test natijalarini umumlashtirish bo'yicha ko'rsatmalardan iborat bo'lishi zarur. Test topshiriqlarining strukturasiga topshiriqning o'zaro aloqadorligini amalga oshirish orqali erishiladi. Asosan, har bir test topshirig'i bir-biri bilan umuman mazmun va erishilishi nazarda tutilgan natijalarning umumiy variatsiyasi orqali bog'liqligini ko'rish mumkin. Standart pedagogik testlar mazmun va mohiyatga ko'ra gamogen va getrogen testlarga bo'linadi. Gamogen testlar qiyinchilik darajasi bo'yicha o'sib boruvchi, o'ziga xos shaklga ega bo'lib, tahsil oluvchilarning muayyan mazmun yuzasidan tayyorgarlik darajasi, bilim ko'nikma va malakalarini sifatli va samarali nazorat qilish va baholashga mo'ljallangan bitta o'quv kursi bo'yicha tuzilgan topshiriqlar tizimi sanaladi. Getrogen testlar. Getrogen testlar qiyinchilik darajasi bo'yicha o'sib boruvchi, o'ziga xos shaklga ega bo'lib, tahsil oluvchilarning muayyan mazmun yuzasidan tayyorgarlik darajasi, bilim ko'nikma malakalarini sifatli va samarali nazorat qilish va baholashga mo'ljallangan bir nechta o'quv kursi bo'yicha tuzilgan topshiriqlar tizimi sanaladi.
Na standart testlar. Standart testlar mazmuni bo'yicha reproduktiv va produktiv daraja tarkib jihatidan test topshiriq savoli to'g'ri va noto'g'ri javoblardan iborat bo'lishi mumkin. Na standart testlar esa o'zining mazmuni, tuzilishi, qo'llanilishi maqsadiga ko'ra muayyan darajadan farq qiladi. Na standart testlar mazmun va mohiyatiga ko'ra quyidagi guruhlarga bo'linadi. Integrativ testlar, adaptiv testlar, mezonli mo'ljal olish testlar. Integrativ testlar qanday testlar? Integrativ testlar integral mazmun, shakl, qiyinchilik darajasi bo'yicha o'sib boruvchi ta'lim muassasasi bitiruvchisining tayyorgarlik darajasi haqida umumlashgan yakuniy xulosa chiqarishga imkon beradigan test topshiriqlari sanaladi. Adaptiv testlar avtomatlashtirilgan tahsil oluvchilarga nisbatan individual yondashish imkonini beradigan topshiriq mazmuni, bajarish tartibi, qoidasi, shu topshiriqlarni bajarish natijasida tahsil oluvchining egallashi mumkin bo'lgan ball va test natijalarini umumlashtirish bo'yicha ko'rsatmalardan iborat bo'ladi. Adaptiv testlarning asosi guruhini piramidal adaptiv testlar tashkil etib, qo'llanilish maqsadiga ko'ra o'rtacha og'irlikdagi tahsil oluvchining tanlashiga ko'ra aralash topshiriqlar bankidan faqat qiyin darajali bo'lishi mumkin. Adaptiv testlar ta'lim tarbiya jarayonini tashkil etishning modul kredit paradigmasida muvaffaqiyatli qo'llanilishi mumkin. Buning uchun pedagogik tushunchalar, pedagog bitta mavzu, bob, bo'lim, fan mazmuni bo'yicha turli qiyinchilik darajasidagi bir nechta variantli test topshiriqlarini tuzishi va amalda qo'llay olish mahoratiga ega bo'lishi lozim. Mezonli mo'ljal olish testlari. Bunday testlar tahsil oluvchilarning umumiy tayyorgarlik darajasi, mazkur kursning o'qitilish sifati, pedagogning pedagogik mahorati, ta'lim tarbiya jarayonida samaradorlikni aniqlash maqsadida o'tkaziladi. Test topshiriqlariga qo'yiladigan talablar. Test topshirig'i mazmunining to'g'riligi, savolning mantiqiy jihatdan to'g'ri tanlanishi, test topshirig'i shaklining to'g'riligi, test topshirig'ining savol va javobining qisqaligi, test topshirig'i elementlarining to'g'ri joylashganligi, test topshirig'ining to'g'ri javoblari bir xil baholanishi, tahsil oluvchilarga test topshirig'ining bajarish bo'yicha bir xil ko'rsatma berilishi, ko'rsatmalarning test topshirig'i va mazmuniga mosligi bilan aniqlanadi.